Farg'ona viloyati, Qo'qon shahrida yashovchi, ismi sharifi ma'lum qilinmagan, shirinliklar, shakar va taxta sotish bilan shug'ullanadigan tadbirkorning xotini, eri tarafidan sodir etilgan xiyonat alamiga chiday olmay, onasinikiga ketib qolgandi. Ammo bu bilan ham alam o'tib so'nmabdi. U erining haydovchisi bilan tilni bitta qildi-yu, tadbirkor pul saqlaydigan temir sandiqdan 5 milliard so'm pulni o'marib qo'ydi. Yo'q, bu ishga o'zi qo'l urgani yo'q. Onasinikiga ketayotib, temir sandiqning kalitini ham olib qo'ygandi. Uni haydovchiga berdi. Haydovchi sandiqdan pullarni o'g'irladi. Bu ishda ayolning dugonasi eri bilan birga yaqindan yordam berdi. Qo'lga kiritilgan pullar ikki shaxs o'rtasida teng taqsimlanib, o'z shaxsiy ehtiyojlari yo'lida sarflab yuborilgan. Ushbu fakt yuzasidan Respublika jinoyat majmuasining 169-moddasi o'g'irlikka ko'ra jinoiy ish qo'zg'atildi. Jinoyat sodir etganlarning barchasi qo'lga olindi. Tergov harakatlari davom etmoqda.